Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar, har biringizga xayrli oqshom tilagan holda biz yana tabriklarimizni davom ettiryapmiz. Ayni daqiqalarda Qatoqo'rg'on tumani Ko'kan mahallasidamiz. Asadullo otamiz xonadonlarda bugun ularni shukronalik kunlari 63 yoshlari payg'ambar yoshlari bilan muborakbod etar ekanmiz. Madolat onajonimizni esa bugungi shukronalik murodbaxsh kunlar bilan muborakbod etamiz. Ayni daqiqalarda tabrik Xabarskidan barcha farzandlari, o'g'il qizlari, kelin va kuyovlar nomidan bo'ladi. Siz ise kuzatışta devam edin. Çıralı güldestelerimiz, anacanımızla hoş kafiyat başlasın. Assalamu alaykum, kalbi osmon, kalbi qiyoshlarimiz. Assalamu alaykum. Bugun Asadulla otamizni yaxshi kunlarda xabarbas bo'lgan qadrdonlarimiz. Bitta qarsagilar qarsilab qo'yinglar. Ichamiz qahramonini. Hech yoshlar muborak bo'lsin. Asadulla otamizga kelasiz. Madolatxon onamiz qadrlar. Bugun men ichimda siyosat bo'ladigan umr umr yoshlarni tavallud kunlarida yo'llab ketdim. Assalomu alaykum, kimki takror o'ningiz shukronalik kuningiz, payg'ambar yoshingiz muborak bo'lsin. Madolat onajonimiz esa boshqa xursandchilik kunlar bilan muborak bo'lsin deb aytamiz. Tashrifimiz kim tomonidan, nima deb o'ylaysiz? Surpriz kutamiz. Kim sizni bugun tabriklashi mumkin? Mana shunday shohona sahnalar qolaversa, salyutlar bilan birgalikda. Kim ko'proq yaxshi ko'radi? Kampirim deyaptilar, qani qarsagilar? Albatta aziz, aziz otajon, aziz onajon, bugun eng avvalo Asadulla otamizni Madolatxon onajonimiz tomonidan tabriklab keldik va albatta bular birgalikda voyaga yetkazgan ahli solih solixa farzandlari. Ayni daqiqalarda Rossiya Federatsiyasi Primorskiy kray Xabarskiy shahridan Buyajon akamiz, G'ayrat akamiz va bag'rilarda Navro'zbek akamiz tomonidan tabriklab keldik. Risolat, Feruza, Maqsuda opamiz va albatta kelinlar, kuyovlar nomidan siz uchun dunyodagi jamiki yaxshi niyatlarimiz hamroh bo'lsin deymiz. Agar Asadulla ota ijozat bersangiz, qo'limdagi eng chiroyli guldastalarni guldonim guzarsiz onajon deya farzandlar nomidan ularni bir quchoq bag'rimga bosib, ular uchun topshirib qo'ysak. Albatta, qarabaman. Quchoqlab guldastalarni berdiz. Endi men mayli otamni quchoqlayman, lekin otam uchun shoh tarona aytib beraman. Yuribman davrim surib dadamni soyasida degan. Barchamiz birgalikda otamizni tabriklaymiz. Bugungi bayram barchamizga muborak bo'lsin. Fazliddinjon va albatta ikki dunyoning saodati hamroh bo'lsin. Keling, tantanali ravishda bular uchun atalgan sovg'a salomlarni qaysilar bilan topshiramiz. Sog'lom bo'lay bo'lsin davlat otamiz uchun. Muqaddas Qur'oni Karim kitoblarini guldiroq qasagilar bilan topshiramiz. Marhamat, otamizga bugungi tavallud bayramlari shukrona kunlari muborak bo'lsin. Dunyo turguncha tursinlar, farzandlarining baxtiga omon bo'lsinlar. Jonon aziz farzandlari taqdim etadilar. Hey! Ikki dunyoning saodati sizga hamroh bo'lsin. Bale! Ben girip gurur doklu yasıda Yürüp man davrım sürüp Dadam sol yasıda Ravun umur yollarım Gül zorun gizullarım Kükye gitar kullarım Dadam sol yasıda Düşman yahur bulmadım Dostlar gezor bulmadım Yaşadım hiç sulmadım Dadam soyasida Düşmanga hor bo'lmadim Do'stlarga zor bo'lmadim Yaşadım hiç sulmadım Dadam soyasida Dadam soyasida
yaprı soyasıda yürütmem davrım sürü dadamlı soyasıda dadamlı soyasıda dadamlı soyasıda yürütmem davrım sürü otanlı soyasıda. Tokyalarım koy buldu, suyalarım koy buldu. Uyularım nurge tuttu, dadamlı soyasıda. Bıkıldım nurge tuttu, adamlı soyasıda. Uyularım nurge tuttu, dadamlı soyasıda. Bıkıldım nurge tuttu, dadamlı soyasıda. Dadam da soyasıda, dadam da soyasıda. Yürümanda ben sürüm, otam da soyasıda. Otam, onam, bor deb maqtanadi. Bugun haqiqatan ham sizni borligingizga shukronlar aytib, mana shu bo'y xonadonga kutib turgan surprizlarni tashkillashtirdilar. Albatta Fazliddinjon, Bunyod akam, Hayrat akamiz Xabarovskiy shahridalar. Navruz akam, shu yerda otam, onam mana uchun davlat deya xizmatlarda kamarbasta bo'lib turibdilar. Ular bugun tarixga shunday kelishimizni istadilar. Bu qizil vujudida ko'targan onam bo'lsa bizni to'g'rilik yo'l halolikka boshlagan otam bo'ladilar. Dunyoda yaxshi odamlar ko'p, ammo dadam hammadan ham yaxshilar. Bugun oydan ortiqlab kundan qo'rqilar, baxtli bo'lsin bolam deya bizga halollik yo'q, to'g'rilikdan dars berdilar. Bizlar jonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. To'g'ri, yoshlik beboshlik qilib, bilib-bilmay ular tanbih berganlarda gaplarni ikki qilgan joyimiz bor. Bilib-bilmay ko'ngillarga azob bergan joyimiz bor. Ammo bugun bularni tanbihlari bilan hayotda o'z o'rnimizni topdik. Ota bo'lib otamizni, onajonimizni qadrini tushirib yetdik. Bularni zahmatli mehnatlari, bedor o'tkazgan turlarni qarzini biz ado qilolmaymiz. Haqiqatan mol dunyo o'tkinchi o'tadi degan.
kızımı tuttalgen, nafsımsız ata. İgilgen, bükülgen, sınmagen degen, kattımını boylagen, gururum ata. Gururum atam, ben şu hanımdanımızı, şangene, farıştelere, devlete atı canımızı, umurları uzun bulup, en avra ona bulan kuşa karısılar. Biz farzatlarına baktığımızda, rahatımızda kurup yürsünler. Dikey satırlar, aynen bugün misafirde mi ona deneyim. Albatta bugün misafirde buluşlarına kalamazsan, o dejolarının canlı iravişte tabrikle mahçılar. Merhamet, iştahımıza kibir gelikte. Yapreyiz, siz de işte yaptılar. Assalamu alaikum, yaxshimisizlar, omadingizlar, tinchsizlar, hamma yaxshimi? Hozirgan tabriklar to'g'ri kuni bilan dunyo tashkil etdi. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Hayamda xush safarlar. Ha, dunyo tashkilotlari sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shuning uchun ko'p ko'ringlar. Sog' bo'ling, davom eting. Hala otamızda uzak umur tılarlar, lakin sihirli sözünü aitmadılar. Sihirli sözümüz, dadacığım pırtaşadım, irte borup olasız degen sihirli söz. Hala aitadılar. Otomuzga allaqachon pullarni tashaganlar, u pullardan xarj qilib, bugun shukronalik dasturxonlarni yozib qo'yibdilar. Ilohim topkelari davlatlari yaxshi kunlarga buyursin. Bir otani, onani ko'nini shod qilgan farzand azizlari Makka Madinani obod qilguncha teng savoblarga ega bo'lishirkan. Ilohim farzandlaringizni xuddi shunday ajr savoblar bilan mukofotlasin. Navbatdagi tabrikni Qayrat akamizdan eshitamiz. Ha, aka marhamat. Gapiring. Assalomu alaykum. Endi farzandjon hozir otamiz, onamizning hayotlari shirin bo'lsin. Sevsinlar, sevilsinlar, peribadalar bir yostiqda sochlari oqarsin. Biz balki farzandlar ichida yaxshi farzand emasmiz, ammo otalar ichida yagonamiz, tengsizimiz, qimmatbaho boyligimiz bu davlatning otajonimiz bo'ladilar deb bilan. Hozir ayni daqiqalarda qadrdan kechayotgan kechinmalar bo'ldi. Keling birgalikda unutilmas lahzalarga muhrlaymiz. Albatta, ilk so'z navbatimiz zo'r hurmat ehtiromlar otamizga beramiz. Otamizni bugun surprizlar qilgan farzandlari uchun qadrdan to'pdagi eng chiroyli so'zlar bor. Marhamat. Avvalo, ballarga rahmat, sog' bo'linglar. Allah'ım sağ olsun. Rahmat, hammalarga kelganlar. Rahmat, sağ olsun. Ruhlarım sağ olsun. Dünya turguncha tursun ballar. Qo'shqalarni qo'shaverib, balalar chaqali bo'lib yursin. Sağ olsun Allah. Bu safardagi ballarim ham sağ salomat olmay yetib kelsinlar. Endi Fazliddinjon hozir aziz onajonimizni, madolat onajonimizni otamizni qanchalik sevishlarini bildirib, balki ular uchun atalgan shukronalik kuni uchun tilaklari bordir. Keling birgalikda guvoh bo'lamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, do'stlar. Zar xonadan bizga ko'chib kelibsizlar. Men bir inson bilan shuncha yil yashadim. Bir bog'ning gapini eshitmadim. Baxtli yashadim. Ballarimdan roziman. O'g'illarim, qizlarim dedim. Yaxshi. Mayli, bari qo'sha qarisin. Bala chaqali bo'lsin. Ballarim huzurin ko'rsin. Allohim. Jonim, bundan ham ko'rishlarga kirsalar ikkamiz qo'sha qarilik baxtliman men. Men bu insondan roziman turdi chiday debman. Yaxshi odam. Yaxshi ko'raman. Bobur canımda ben yekilerim. Yekilerim. Yaşı kuramen de gelerdin özü bir bakma. Sevip sevilip ilahım bir batabilet olsun. Allah'ın baytını
ko'rishlikka musharraf etilgan ekan Allohga. Shukrlarni ko'rish barcha farzandlariga, hoji yoshlarga to'ldirib davralarni qilib berishga nasib bo'lsa aylasin. Endi esa bayramona tortlarni siz uchun keltirilgan maxsus shirinliklarni Gulras tavsiyalar bilan taqdim etamiz. Otamizlar, onamiz keladilar, ushbu tortimiz yoniga bo'ladi. Qani bugun mana shu mehr, muhabbat qo'shib aylangan tortlarni birgalikda o'chirasiz, tahlil ishlab chiroqlari. Keling ota. Qani onamiz o'chirasiz. Onamiz chaqqonlar. Otamızı kutluyorum, yaş kurar geldi. Kul derim dediler, otamız az geri geri dediler. Onca yaş kurmuş. Malimce, kantırım sinir tutadır. Degen bak, kantırım. İlafa umriylerizin bu sene. Şu kurtançilik bir umurge bardağın bu sene. Yine Azabullah da sizi bu küçükine gene sabah bilemende. Hazır aynen bunyodakem, hayretekem şunu sattırttılar. Madolat onajonimiz bilan so'nggi bora davralarda qachon o'ynagandingiz? O'yinchi, o'yinchi, bilmadim, xabarga. Umumat tushmagan. Mayli, valsga tushmaymiz, o'ynatamiz, o'yin turdi. Mayli, o'zimizni bildirib qolamiz. Otajon keyin bu tomondan, onajon, otam yo'llarga o'tib oling. Qayerga ketyapsiz? Bugun haqiqatan baxt deganda har kim har xil nimani tushunadi, kimdir boylikni tushunadi, kimdir sog'likni tushunadi, yana kimdir ko'chmana o'ylarni tushunadi. Asl baxt bu sizni kimgadir kerakligingizda. Bugun haqiqatan farzandlaringizga, kelinlaringizga, kuyovlaringizga kerak ekansiz. Dünyadaki en baxtli insan sizsiz. Hazreti Can aynı dakikalarda hazır yine eşitip kaldık. Elbette bizge dünyadakımız aitken edilir. Kaynağındaki kız, kaynağındaki dost bulup durgen.
Bular barxona kenoyimiz. Bugun ularning ham shukronalik kunlari. Shu munosabat bilan arzimagan bir kishi kerakgina sovg'alar bor. Keling birgalikda biroz qarsaklar bilan eng avvalo ularni davramizga taklif qilib, sovg'alarni tantanali ravishda topshirib qo'yamiz. Umrizizim bo'lsin, farzandlarni baxt rohat kamolini ko'ring, buyursin farzandlaringizni iqbolini ko'rish, to'y tomoshalarini ko'rish, so'ngsiz mehnatlarni yashirish, shurush, qo'shiqlaringiz bunyod ekan bilan bir umrga xonadoningizda doimo yaxshi kunlar, to'y tomoshalar bo'lsin. Ushbu sovg'alarimiz siz uchun. Marhamat. Mehr muhabbat bo'lsin. Kendinize umrizizim bursun. Asadil ağabeyimizde ya. 63 yaşlarıma böyle bursun. İlahım 70'lerden yeteyleşip, saksonlarda sakra 90'a toklaşıp, yüzle bile yüzleşip yürsün. Yengemizi kimin tabriklesin. Hürmet ezi mihmanlar. Global yengemizin taşıp gitmemiz bugün. Eymen ol tabrikler. Savukalarını bir öğrensin. Asadil ota, xursand bo'ldingiz mi bugün farzandlaringiz surprizi bilan? Agar sizni xursand qiladigan bo'lsa, bilingki oldimizga qo'ygan maqsadga to'la-to'kis erishdik. Ilohim, qayta dunyosi bilan farzandlaringizni siylasin. Shu kunlarni ko'rib, onamiz bilan faqat vaqtdan quvnab, rohatda rohatlanib yashang. Aslida bo'lsa, ortiqiga ham haqlisiz. Umringiz uzun bo'lsa, yuzla bilan yuzlashib, qoshlarga borib, Allohning baytini ziyoratlar qilib kelib, biringiz hoji ota, biringiz hoji ona bo'linglar. Ana shu uchta suyansa, tan bo'ladigan o'g'illaringiz qachon to'ylarni, davralarni katta qilib qilbesizlar deya niyat bildiramiz. Albatta bugun davlat otamizga, jannat onamizga jondan aziz farzandlarni mehr va muhabbatini qolaversa, dildagi eng chiroyli kalomlarni mana shunday chiroyli qo'shiqlar sadosida maxsus sovg'alarga yetkazdik. Agar otamizni, onamizni ko'ngillarini olib, ularni yosharishlarga sababchi bo'lsak, bo'lgan bo'lsak, o'zimizni eng baxtli hisoblaymiz. Aziz otajon, aziz onajon, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganimiz mana shunday chiroyli sovg'alar, unutilmas hadiyalar va qolaversa, butun umr yodingizda qoladigan unutilmas oltinga teng daqiqalar edi. Ana shunaqa surprizlar bilan bugun farzandlaringiz siylab turibdilar. Aziz otajon, aziz onajon, ilohim xonadoningizda qut barakat, dasturxoningizda to'kin sochli, taningizga esa sog'lik va salomatlik har doim tilab qolamiz. Kulib yuringlar, ko'rish sizlarga yarashadi. Qarisi bor uyda, farishtasi bor deydi. Siz mana shu uyda farishtasi, davlati va jannati onajonlari. Toki dunyo bor farzandlarni boshida bosh bo'lib yaxshi kunlarda duolar qilib tolmanglar. Hurmatli mehmonlar, xayrlashmaymiz. Ko'rganda ko'rishga kelib qolamiz. Bugungi o'rta tasvirlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali Nilufar Vlogs deya qidirasiz, bugun ko'rinmas kunda bahramand bo'lasiz. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Barchalaringiz Allah'a emanet olun. Selamet olun. Ama ben izlerim ki bir kadar. Kolejde kuş kuş. Aman olun.